Edmundo International, Magma Films, DRTV ve Super RTL hamkorlikda taqdim etadi. Hans Christian Andersen ertaklari asosida. Suv parisi. Uzoqda, ochiq dengizda suv xuddi oynaday shaffof. Dengizning tubi shunchalik chuqurki, bironta langar unga yetmaydi. O'sha chuqurlikda dengiz xalqi yashaydi. Bu adolatdan emas. Hammangiz mendan yaxshi o'ynaysiz. Xafa bo'lma, singiljon. Sababi biz tajribalimiz. Sendan kattaroqmiz demoqchimisiz? Yana shu gap. Tezroq ketdi bo'lishni xohlaydi. O'zingni gulda yuzingni dengiz jodugarini ajinlariga alishmoqchimisan? Bu kulgili emas. Men maktabga boraman. Sizlar bo'lsa suv osti dunyosini tomosha qilishingiz mumkin. Hadi may seni galing ham keladi. 15 yoshga to'lishingga oz qoldi. Uni ustiga o'sha yerda bir yil oldim bo'lgandim. Qiziqarli narsani o'zi yo'q. Xo'sh, yana o'ynaymizmi? Yo'q, men o'z bog'imga borishim kerak. Opalarim ko'nglimni ko'tarishmoqchi bo'lishadi, lekin men seni dunyoyingni ko'rishni xohlayotganimni bilishmaydi. Daraxtlar marjon qoyadek yashil rangda. Ulardagi uchar baliqlar shunchalik shirin kuylashadiki, bu qo'shiq kitni o'z bolasiga aytayotgan allaga o'xshab ketadi. U joyni shahzodalari sizlar oyoq deb ataydigan kulgili tayoqlar yordamida yurishadi. Hozircha kutishim kerak. Kutish. Kutish. Shunday qilib u kutibdi. Toki bir kun. Xo'sh. 15 yoshga kirish qanday bo'lar ekan, azizam? Bu og'riq keltirar ekan. Ha, qizalog'im. Katta bo'lish oson kechmaydi. Aks holda biz hech nimaga o'rgana olmasdik. Bilaman bu jon, lekin siz va opalarim gapirib bergan mo'jizalarni ko'rishga shunchalik shoshilyapmanki, yuragim dukillab ketyapti. Tepaga chiqqaningda ehtiyotkor bo'l. Odamlar dunyosi faqat yorug'lik va go'zallikdan iborat emas. Eng asosiysi shoshilma. Axir biz suv parilari 300 yil yashaymiz-ku. Mana bo'ldi. Endi haqiqiy malikalarga o'xshading. Nahotki endi kun botishini o'z ko'zim bilan ko'ra olsam, qanday baxtiyorman. Zerikma, singiljon. Bizga oyoq kiyim keltirishni unutma. Bu joy tasavvur qilganimdan ham chiroyli ekan. Qachon shahzoda bu yerga chiqar ekan, ha? Shahzoda?
U haliyam o'z xonasida. Bayramga tayyorgarlik ko'ryapti. Shoshilsa bo'lardi. To'fon ko'tarilayotganga o'xshaydi. Bo'sha. Meni aziz tosh shahzodam. Lekin u ulg'aydi. Yana ham chiroyli bo'pti. Boshlayversak bo'ladi, shahzodam. To'fon yaqinlashyapti. Xo'p, yaxshi. 18 yoshga to'lishi munosabati bilan bayram mushaklarini otamiz. Voy, naqadar chiroyli. Olovli dengiz gullariga o'xshar ekan. Oy! Bu ham meni sharafimga uyushtirildimi? Yo'q, shahzodam. Bu chaqmoq edi. U falokatdan darak beryapti. Pastga tushing, shahzodam. To'fonni kuchi hazil ham emas. Yo'q, kapitan. Men ham yordam bermoqchiman. Ixtiyoringiz, janob oliylari. Ular falokatga uchradi. Kerak emas, shahzodam. O'zingizni qutqaring. Yana biroz, ozgina. Hozir xalos bo'lasan. Hozir. Yo'q! Ey xudo, men ularga yordam berishim kerak. Shahzodam qayerda? U meni hayotimni saqlab qoldi. Yo'q. Ko'zimga ko'rinibdi. Faqat o'lma, aziz shahzoda. Ko'zlaringni ochishing uchun hamma narsadan voz kechishga tayyorman. Tezroq zambilni keltiring. Siz hayotimni saqlab qoldingiz. Yo'q, seni men qutqardim. Axir bu men. Men uyga borishim kerak. Uni sizga ishonib topshiryapman. Tashvishlanmang, zot oliylari. Uni sog'lig'ini tiklaymiz. Ha. Nihoyat meni orzuyim amalga oshdi. U ko'zlarini ochdi. Singiljon, uyga qaytganingni nega aytmading? Nima bo'ldi, xafa ko'rinasan? U opalariga go'zal shahzoda haqida so'zlab beribdi. Bunday qayg'uli voqeani hech eshitmaganman. Bayroq, unda tillarang quyosh tasvirlanganmi? Uni qayerdan kelganini bilaman. Ha, ha, ha.
U bilan birga borganimiz yaxshidir. U katta bo'ldi. Endi o'z xatolari evaziga yashash sabog'ini o'rgansin. Bu o'sha. Qani edi men haqimda bilsaydi. Qaniydi, u men haqimda bilgan edi. Yo'q. Sevadi, sevmaydi. Sevadi, sevmaydi. Sevadi. Sevmeydi. Sevadı. Can deb 300 yıllık umrumunu bir cüft ayakka almıştırardım. Ta ki şahzade beni sevip kalsın. Hiç bulması bir günge. Qanchalik o'ng'aysiz savol. Yo'q, azizam. Sen quruqlik shahzodasiga turmushga chiqa olmaysan. Odamlar uchun bizni dumlarimiz xunuk matoh. U yerda tepada hamma besonaqay ikki oyoqda yurishi kerak. Shundagina uni chiroyli deb hisoblashadi. Ke, bu bo'lmagan gaplarni yig'ishtiraylik. Bugundan e'tiboran suv osti shahzodalarini bari sen bilan raqsga tushadi. Ha buvijon. Yuragingni zabt etish uchun hamma narsaga tayyorman. Bunda menga qari jodugar yordam beradi. Oldimga nega kelganingni bilaman botam. Sen o'zingni balab dumingni oyoqqa almashmoqchisan. Shahzodang seni sevib qolishi uchun shunday qilmoqchisan, shundaymi? Aqlsiz qizaloq. Darvoqa senga yordam bera olaman. Bir narsani unutma. Yerdagi har bitta qadaming senga shu qadar qattiq azob beradiki, xuddi shisha sinig'ini ustida yurganday bo'lasan. Yana bir narsa, odamga aylangach boshqa hech qachon avvalgi holatingga qayta olmaysan. Bu hammasi emas. Agar shahzodang boshqasiga uylansa, yuraging tilka pora bo'ladi. Ertasiga tongda sen dengiz to'lqini yuzasidagi ko'pikka aylanib yo'q bo'lasan. Evaziga nima berishim kerak? Sendagi eng qimmatbaho narsadan tashqari menga hech nima kerak emas. Qo'ng'iroqdek jarangdor ovozingni ber. Usiz shahzodaga sevishimni qanday ayta olaman? Men qayoqdan bilay? Kipriklaringni pirpirat yoki boshqa narsa o'ylab top. Shunday qilib, yo ovozingni ber, yo'qsa izingga qaytaver.
ovozimni ola qol. Chunki shahzodani hayotimdan ham ortiq ko'raman. Oh, mana endi men ham malikaga o'xshadim. Mana kelishganimizdek qirg'oqqacha suzdi. Ertaga tongda mana buni ichib yubor. Endi ko'zimdan nari ket. Men qo'shiq aytmoqchiman. Salom. Qo'rqma. Bu yerda senga hech kim yomonlik qila olmaydi. Biz seni qirg'oqdan topib oldik. Endi sen mening aziz mehmonimsan. Hech qisi yo'q. Sen hali madorsizsan. Lekin yaxshi parvarishdan keyin sog'lig'ingni tiklab olasan. Meni akangdek ko'raver. Jodugar aldamabdi. Avvaliga yurish suv parisiga qattiq azob keltirardi. Bir narsani unutma. Yerdagi har bitta qadaming senga shu qadar qattiq azob beradiki, xuddi shisha sinig'ini ustida yurganday bo'lasan. Lekin tez orada u bu og'riqqa bardosh berishni o'rganib olibdi. Va oddiy qizlarday yengil yura boshlabdi. Kechirasan, seni tanho qoldiraman. Meni zarur ishlarim kutyapti. Iltimos, meni shu yerda kut. Senga jiddiy savolim bor. Aziz mehmonim, faqat nigohing bilangina gapirsang-da, men uchun haqiqiy singilga aylanding. Shunday ekan, bir savolimga javob berchi. Ota-onam meni dengiz oshib borib, qo'shni mamlakatning malikasiga uylanishimni xohlashyapti. Lekin men ko'pdan beri boshqasiga ko'ngil qo'yganman. Uni kimligini bilsang kerak. Ha. Bu meni to'fon paytida qutqarib olgan malika. Hozirgacha ko'zimni yumib, uning mayin tabassumini eslayman. Mayli. Ota-onamning xohishiga qarshi bormayman. Savolim esa shunday. Men bilan o'sha tomonga suzib borasanmi? Sen bilan sayohat unchalik zerkarli tuyulmaydi. Rahmat. Yo'q demasligingni bilgandim. Singiljon, bu biz. Kimga qo'lingni siltayapsan? Suv parilari? Yo'q, bo'lishi mumkin emas. Dengizchilar ularni ko'rganmiz deb aytishgandi-ya. O'zim ham ulardan birini uchratganman deb yurgandim. Endi aminman.
U ko'zimga ko'ringan xolos. Ilm ahli suv parilari g'ir to'qma deb e'tirof etishadi. Ular to'lqin yuzidagi ko'pikdan boshqa narsa emas. Ular bilan bahslashib bo'lar ekanmi? Suv parisining yuragi qayg'udan ezilib ketdi. Chunki u shahzodaga uni haqiqatda kim qutqarganini ayta olmasdi. Ota-onamning hukmiga oxirgi marta bo'ysinyapman. Agar yana bir marta uylanish haqida og'iz ochsa, unda darhol senga uylanaman. Darvoqa, biz sen bilan shu sizam ajralmas do'stmiz. Ha, shunday. Bo'lari bo'ldi. O'g'illik burchini ado etish kerak. Sevimli qizim olis o'lkadan o'qishini tamomlab qaytdi. Sen o'sha hayotimni saqlab qolgan malikasan. Ha, seni esladim. Sen biz qirg'oqdan topib olgan shahzodasan. Shundaymi? Oh. Hayotimni saqlab qolgan malika. Nahotki seni topgan bo'lsam. Agar shahzodang boshqasiga uylansa, yuraging tilka pora bo'ladi. Ertasiga tongda sen dengiz to'lqini yuzasidagi ko'pikka aylanib yo'q bo'lasan. Ha, shunday. Singiljon, qari jodugar bizga hammasini aytib berdi. Unga sochlarimizni berdik. Endi sen xalos bo'lishing mumkin. Ushla. Shahzodani tong otmay turib o'ldir. Shunda yana duming o'sib chiqadi. Sen 300 yil yashashing mumkin. Tong yaqin. Vaqtni boy berma, singiljon. Sen yoki u, shoshil. Xo'sh, uni o'ldirdingmi? Qani sakira. Singiljon, tinchlan, hammasi yaxshi bo'ladi. Nimaga? Qara, u ko'pikka aylanyapti, singiljon. Kechiring, shahzodam, butun kemani qidirib chiqdik. Tushuna olmayapman. Qayerga g'oyib bo'lishi mumkin? Men hali ham tirikman. Men gapiryapman. Nima sodir bo'ldi? Sen endi bizni safimizdasan. Sen havo parisisan. Boshingga tushgan azoblarga shunchalik mardonavor chidadingki, pariga aylanishingni yolvorib so'radik. Ko'z yoshlar, sevinch yoshlari. Men yig'layapman. Shunday qilib biz bilan bo'lasam, albatta, lekin avval. Nahotki u endi yo'q. Alvido, shahzodam. Alvido, malika. Uzoq yillar baxtli hayot kechiringlar. Bilasam, azizam. Menimcha u halok bo'lmagan. Nazarimda u doim bizning yonimizda. U jur'at eta olmadi. Uni haddan ortiq yaxshi ko'rardi. U endi yo'q. Ko'pikka aylanib yo'q bo'ldi. Buvimiz va dadamizga nima deb aytamiz? Ularga tashvishlanmang deb ayting. Axir men do'stlar davrasidaman. Yaxshi qolinglar, opajonlarim. Singiljon, kechiringlar. Sizlarni tark etishim kerak. Biroq yana qaytib kelaman. Shunday qilib, kichkinagina suv parisi osmon parisiga aylanibdi. Uning ruhini hozirgacha tirik deyishadi.
U butun dunyodagi bolalarning ezgu ishlarida mangu yashar ekan. Rejissyor Jorgen Lerdan, bastakor Gregory Meiji, ssenariy muallifi Garald Nels. Film O'zbekiston teleradio kanalida o'zbek tiliga o'girildi.